Malibu'nu bo'ldi, doğru o'tdi. Malibu'nu doğru o'tmaydi, seriozli bo'lsa faqat Malibu'da yuradi. Mayli, benzin haqida gaplashaylik. Meniki misol uchun 4 litr edi. A Malibu'da yuradigan bo'lsa benzin narxi qiziq emas, bratan. Bo'ldi, maqtur men shu mashinangizni. Keling, solishtiramiz, kimniki yaxshi ekan. Qani ketdimi? Ketdi. Malibu 2 litrli turbirovanli motor bilan jihozlangan. 250 ta otkichi, 0-dan 100 gacha bo'lgan razgoni 7 sekund va boshchiligiga qarab 12-dan 15-dan 17 litr benzin ham choradi akeli. BYD Chaser 1.5 litrli atmosferik dvigatel bilan jihozlanib, o'rtalig yana uni ustiga elektr dvigatel ham mavjud. Jami 197 ta otkichi mavjud. 0-dan 100 gacha bo'lgan tezligi o'rtalig 7 soniya. 100 kilometrga o'rtalig 4 litr sarflaydi. BYD Chaser ancha optikasi chiroyliroq. Zato mana mamti kotdigon normalni bagaj bor. Keyin ko'rayotganingizda panoramali lyuk. Mana mamti bo'lsa jentrantikni qo'yib qo'yishganmi, birodar? Endi boriga shukr qilamiz. Zato Malibu'nun interyerini ko'rinishi ancha skromni va seriozliroq ko'rinadi. Hamda sidenyalarda podogrev bilan abduvi ham mavjud. BYD Chaser saloni o'rtalig ancha zamonaviyroq. Bespravodna zaryadka. Mana bu monitorga bitta ahamiyat beramiz. Malibu'nun monitoridan 4 ta keladi, yana uni ustiga aylanadi. Norma, Eco hamda sport rejimlari mavjud. Yana uni ustiga o'rtalig sitovi podsetkalarga bitta ahamiyat beramiz. İkide aldı sidenyası sportivni. Lekin ko'rinish bo'yicha oblitsovkasining derskiligini hisobga olsak, Malibu yevora chezerisi okey. Mana shu optika haqiqatdan derski deyiladi. Endi mayli, safkusi mini sport degan gap bor, o'shancha okeylar, qaysi biri yoqqan bo'lsa kommentariyada qoldirib ketaverasizlar o'zingizlar. Tezlik bo'yicha aniq olib qo'yaman lekin. Hatto Malibu'ni olamaysiz. Bosib ko'ramizmi? Davay, bo'lmasa makili, biz ertaga boshib ko'ramiz. Ungacha bo'lsa kommentariyada qaysi biri yutadi, BYD Chaser mi yoki Malibu Turbo mi? O'zingizlar fikrlaringizni kutamiz.